Mana rotan stol, stulimiz oltitalik, juda chiroyli bo'lib ishlab chiqarilgan. Stereolari Xitoydan keltiriladi. Каленый oyna, sinmaydigan каленый oyna deyiladi. Mana qalin oynadan bo'ladi. Tashlab yuborsa ham sinmaydi. Materiallar juda chiroyli ishlangan, baquvvatdan. 2 300 000 so'm narxi hozirgi kunda. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94lik 680 38 77 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Описание da ham yozib qoldiramiz nomerimizni. Biz YouTube tarmog'imizga, Instagram, Telegram tarmog'imizga obuna bo'lib kuzatib turinglar. Xudo xohlasa, narxlarni yana ham tushirib, bomba qilamiz. Olib sotar akalarimizdan bemalol aloqaga chiqishi mumkin. Olib sotar akalarimizga ham iloji boricha kamaytirib, yo'lida qilib beramiz. To'y va marosimlar uchun ham stol qilamiz. Stol yig'iladigan parta, turli xil belanchak, kachalak, xontaxta hammasidan yasaymiz. Faqat bitta sizlarga iltimos, kanalimizga layk va подписка tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana narxi 2 300 000 so'm.